Hammaga yana bir bor salom do'stlar. Sizlar bilan Terabayt va men Jasurbek Usmonaliyev. Do'stlar, bugun TerraHavPhotos, ya'ni Photos saytida pul ishlashni o'rganib o'tamiz. Albatta, kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosgan bo'lsangizlar, hammalarga rahmat. Demak, vaqtni ko'p cho'zmayman, chunki bilaman sizlarning ham vaqtingiz qimmatli. Mening ham vaqtim qimmatli, shu sababli hammaga foydali bo'lishi uchun qisqa va lo'nda tushuntiraman. Bu yerda telefon raqam, bir xil parol ikkita. Attach degan joyga kelsam, men bu joyda ko'rsatilgan harfni bosib, sign up tugmasini bir marta bosib, ro'yxatga o'tamiz. Va mana ro'yxatdan o'tdik. Endi esa bu yerda qisqacha ma'lumot, ya'ni bu yerda hisobni faollashtirish uchun 5 tarafdan 100 tarafgacha pul kiritsangiz, 5% bu juda zo'r imkoniyat. Ya'ni 10 ming tarafga pul kiritsangiz, har kuni 500 tarafdan pul yechilishingiz mumkin bo'ladi. Bu shu tarzda eslatib o'tyapti. Klosiyani bekitamiz. Va bu joyda ko'rishingiz mumkin. Birinchi kirganlarda sizlarga ham 6688, ya'ni 6688 tarafga taqdim etiladi. Buni yechib olishni ham yo'li bor. Albatta video davomida ko'rsangiz. Buni haqiqiy summasi 535 dollar bo'lar ekan, ya'ni 6 million atrofida. Va pastroqqa tushsa, global partnerslari qatorida Huobi Wallet va Binance ham bor. Bu ishonchni oshiradi albatta. Endi esa birinchi navbatda bu yerdagi menyular bilan tanishtiraman. Home, Trading, Investitsiya, Share va Mine. Home bu hozir turgan menyumiz, sayt haqida qisqacha ma'lumot. Trading menyusi orqali esa ko'rishingiz mumkin, har kuni 15% dan biz pul yechib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Bu 15% 6688 tarixan. Invest tugmasi orqali esa bu saytga pul kiritib, pul yechib olib, shunaqa joylar. Endi esa share tugmasi orqali esa bu joyda copy linkni nusxalab do'stlarimizga tarqatsak, copy qilib do'stlarimizga tarqatsak va ular bizni silkamiz orqali ro'yxatga o'tib, o'zlarining hisobini to'ldirsa, bizga ulardikidan ham 10% pul qo'shiladi. Mine tugmasi orqali esa biz haqimizda ma'lumot hamda team tugmasi turibdi. Teamni bir marta bosadigan bo'lsak, biz do'stlarimizga tarqatsak va ular bizning hisobini qo'shilsa, bu yerda mezonlarga qaragan holda level 1, level 2 va level 3 tarzda bo'linma-bo'lim bo'linadi. Endi esa do'stlar, biz pul kiritib, pul yechib olishni isbot bilan ko'rsataman dedim. Shuning uchun isbot uchun videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Qaranglar, bu yerda home tugmasi turibdi, bu yerda close qilamiz va bu yerda qandaydir muammoga duch keladigan bo'lsanglar, qo'ng'iroqchani yoki aloqa shularni ham bosib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hamda app tugmasi orqali esa bu saytni o'zini nimasini bilishingiz mumkin bo'ladi. Agar problema bo'ladigan bo'lsa, the common problem tugmasini bir marta bosib, qandaydir ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi, ya'ni mana yangiliklar shunaqa xullas. Endi esa men asosiy joyda, ya'ni pul kiritish va pul chiqarib olish jarayonlarini ko'rsataman. Buning uchun my menyusi hamda depozit tugmasini avval pul kiritib olishimiz kerak. Depozitni bir marta bossamiz va bu joyda aytibdi. Asosiy account yoki reklama account, promotion account. Sizlarga maslahat, agar do'stlaringizga ko'plab taklif qila olmasanglar, basic accountni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Hamda bu joyda aytibdiki, birinchisi basic accountda har 24 soatda bir marta pul yechib olishingiz mumkin bo'ladi va kunlik limit bo'ladi. Endi esa transfer to promotion accountda, reklama accountida siz xohlagan payt yechib olishingiz mumkin bo'ladi, faqatgina do'stlaringizni tark etgan holatda. Basic accountni bosamiz va bu joydan nusxalab olamiz, ya'ni manzilni nusxalab copy nusxalandi. Endi esa bizga Binance yordam beradi. Binance'ga kiramiz. Qaydasan Binance? Mana Binance'ga kirdik. Xo'p, bir marta yangilaymiz va bu joyda Spotify'ga o'tib ko'rishingiz mumkin. Vivod sredstva degan tugmani bir marta bosamiz. Videoga like bosib turamiz do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki yaqinda bomba videolarni boshlaymiz. Xudo xolsa proyektlar bor. Bu yerda esa chiqib turgan tarixini bir marta ustiga bosamiz va Operate Chairs Crypto Set'ni bosib, boya nusxalab olganimiz adresga kiritamiz. Minimum 2 degan joyga esa qancha pul kiritmoqchi bo'lsanglar, o'shani kiritasizlar. Misol uchun men yozishim mumkin 20 tarix. 20 tarix pul kiritsam, hisobimda 19 tarix tushar ekan, ya'ni bir tarixga komissiya hisob bo'lar ekan. Mayli, roziman.
va www tugmasini bir marta bosaman hamda hozir podverditni bossam saytga pul o'tadi. Qani tekshirib o'tamiz. Agar to'g'ri bo'lsa pul o'tadi. Podverditni bir marta bosaman va mana ko'rib turishingiz mumkin, siz hisobingizni jo'natdingiz, pul kirdi deyapti. Mayli, qani ishonamiz, bo'pti deymiz va saytga o'tib tekshirib olamiz, ya'ni pul tushgan yoki tushmaganligini. Yana bir narsani eslatib o'taman. Xo'p, saytga o'tganingizda pul kiritgandan so'ng darhol recharge complete tugmasini bosib qo'yiladi. Aks holda pul tushmasligi mumkin. Hamda pul 5-10 daqiqa ichida tushadi, lekin bundan tezroq tushadi, 1 daqiqa ichida tushadi. Recharge complete deb bosamiz. Va mana sukkes bajarildi dedi. Endi ozgina kutamiz va bir marta yangilagandan keyin mana chiqamiz. Bir marta yangilaymiz va pul tushgan bo'ladi. Va mana da ko'rishingiz mumkin do'stlar, 19 tarafga pul kelib tushdi. Mana. Biz to'g'ri bajardik. Endi esa uni to'g'ri yechib olishni ko'rsatsam sizlarga, albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lgan bo'lsanglar. Bo'lmasa ko'rsatmayman, menga farqi yo'q. Qaranglar. Vizaraval. Vizaravalni bir marta bosamiz va 19 tarafga pul kiritganimiz uchun endi biz har kuni 0.95 tarafdan pul yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu juda zo'r. Nimaki bu cheksiz davom etadi va 6700 tarafga tugamaguncha davom etadi. Xuddi shu tarzda do'stlar. Endi esa do'stlar, Mamutga avota, ya'ni quota degan 0 avota ekan bunda. 0.95. Agar sizlarda boshqacha turadigan bo'lsa, Mamutda ana shu qancha bo'lsa shuni kiritasizlar. 0.95 ekan, men 0.95 qilib kiritdim va kiritganingizdan so'ng mana bu joyda adres start degan tugma turadi. Ana shuni ustiga bosib adres olishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun Binance'ga kiramiz. Agar sizlarda Trust Wallet bo'ladigan bo'lsa, Trust Wallet orqali ham yechib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu joyda endi biz Vivot, ya'ni pulni kiritishni bir marta bosamiz va paydo bo'ladigan Taraha kriptovalyutasini tanlaymiz. Mana TRX bosamiz, ya'ni Tron. Va Taraka 20 degan menyu paydo bo'lish kerak. Hozir paydo bo'ladi. Mana Taraka 20 deganni bosamiz va nusxalab olamiz. Endi esa saytga kirib, adres degan joyga boya nusxalaganimizni kiritamiz va security passwordga birinchi yozgan parollarni yozasizlar. Hamda pastdagi confirm tugmasini bosinglar. Men hozir yozsam sizlarga ko'rinib qoladi. Yozib bo'lib confirmni bosaman. Sizlar ham confirmni bosasizlar. Mana sukkes bo'ldi, ya'ni bajarildi dedi. Bir marta tekshirib olamiz. Ya'ni mana kunlik limit qolmadi. Boya 0.95 da endi esa tugadi, ya'ni pulni yechib oldik. Endi biz buni tekshirish uchun Binance ga o'tamiz. Va orqaga qaytamiz. Qanday bir marta yangilab olsak pul tushganini bilamiz. Ko'ramiz. Va mana ko'rishingiz mumkin 0.95 tarafga pul kelib tushdi. Xuddi shu tarzda pullaringizni yechib olasizlar. Endi esa saytga kiramiz va hammalarga tavsiya qilamiz desak, 100% to'lamoqda. Hammaga omad. Sizlar bilan Jasurbek Usmonaliyev va siz Terabyte YouTube kanalimizda. Hammaga omad, sog' bo'linglar.